Tushda kindik ko'rishning ta'birlari. Noblusingning ta'biriga ko'ra, u onasi, otasi yoki tirikchilik qiladigan kasbi yoki mehnatidir. Ko'pchilik ayolga dalolat qiladi deb ta'bir qiladi. Tushida kindigiga biror yomonlik yetganini ko'rsa, bu yuqoridagi zikr qilingan ota va ona, farzand yoki mol davlatga qaytadi. Agar tush ko'ruvchi kasal bo'lsa va kindigi ochilib qolganini ko'rsa, o'limiga dalolat qiladi. Agar o'z qo'li bilan ochsa, infoq ehson qiladi. Shuningdek, kindik shod-xurramlikka ham dalolat qiladi. Ibn Sirinning aytishicha, kindik erkakning xotini va uning sevimli joriya va cho'risidir. Aytishlaricha, ota-onasi bo'lgan kishi kindigida biror kasallik borligini tush ko'rsa, bu ota-onaning kasalligiga dalolat qiladi. Kimning ota-onasi bo'lmasa, o'zlari tug'ilgan vatanlariga dalolat. Biroq vatanidan uzoqda safar bo'lgan kishi uchun qaytish ishorasi. Tush ta'birlari bashorat emas, barcha narsani bilguvchi zot yagona Allohdir.